Juda ko'p asarlar sevgi haqida, dostonda berilgan ayolga ta'rif, lek bir she'r topmadim erkak haqida. Ushbu she'rga bo'ldim o'zim muallif. Boshini egadi faqat namozda, haybatidan qo'rqar hatto qo'rquv ham, tanani titratar sekin ovozda. Oldida g'amgindir tashvish g'am alam, oilasin qo'riqlar har doim sergak, yig'lashni bilmaydi haqiqiy erkak. Jilmayib qarshilar dardu alamni, u uchun eng muhim narsa nomus or, ortidan yugurmas soxta sanamni. U mehrga emas, mehr unga zor. Yashaydi sunnatni yo'lidan yurib, adolatni sevar rahmdil har on. O'lmini kutvolar jangda tik turib, ularning sabriga lol qolar inson. Rahmatulloh aytmadi sizlarga ertak, yig'lashni bilmaydi haqiqiy erkak.